Assalomu alaykum, qadrdonlar, qadrdonlar. Xudo xolos 28-chi, mana aprel. Sergeli moshin bozoridan bular ko'rsatamiz. Havo zo'r bo'lgan, mana salqin, lekin ancha. Obunamaganlar obunani bosib, pastga like bilan qadrish qilib tursalaring, xudo xolosa sizlarga yangilardan ko'rsatishga harakat qilamiz. Qani bu hafta Sergeli moshin bozoridan nima so'z, nima gap? Ketdik jigarlar. Bosamiz gazini, xudo xolosa. Bir chekadan ko'raylik-chi. Hurmatli obunachilar, mana hozir ichkaridan sizlar qilamiz. Yani oldimizda birinchi mashinamiz Lada Kalina 2006-yil. Hamilon rang kesalangan bo'ladi. 230 000 probek. Telefon nomerimiz 95-747-41-41 akan nomeri. Xo'p, 1.6 motormi, 1.5mi bu aka? 1.6. 1.6, ha? Wi-Fi yedimi yo'qmi? Toshkent qani? Mashinamiz Toshkent shahrida, mana shu yerda petnosi bor ekan shekilli. U yaxshi o'z ochilaverdi mana. Vo. Lazim shu filtrlarni mana Bayoviydan qo'yib takamiz. Gazlarimiz bor 3 pakadagina. Bu joylarimiz zavod turibdi. Kraskasi qayerda bor og'a? Kraskasi kapotda bor, bankda bor. Kapotda. Azgina oldida xuddi takli yo'q. Yengilgina oldidan nima yetib olgan xullas. Diskalarimiz 16 razmer, saka diska voizin balonlarimizdan xarajati yo'q. Meji kapotlarimiz bor, video registratorlari bor mashinamiz. Oyna tonirovkasi bor, mana xohlasalaring. I oynalarimiz elektronik ko'tariladi. Konditsioner ham bor bularda, yo'qmi? Biz konditsioner chiqqanidan do'stlar, Lada Kalina. GVC magnitofon. Evo korkovik. Biz kechalar zo'r yarashibdi. Xo'p, gaz balonimiz mana ahvolini ko'rishlaringizga 90 litrlikka o'xshayapti. Lada Kalina. Qiziqqanlar o'sha nomerlarga aloqa chiqib, hozir narxlarni yana bir aytib o'tamiz. Aka, bu narxini kelishtiramizmi? Nech pul 4000 yozganmi dedingizmi? 4000 dedingizmi? 4000 dollardan kelishtiramiz. Ha, variant abmen so'rasachi? Abmen Nexiki'ga. Ha, Nexiki'laring bo'lsa, abmen ustini kelishib olaveramiz. Mana shu ularda Kalina deganlar. Qiziqqanlar o'sha nomerga 95-747-41-41 ga aloqa chiqaverasizlar. Xo'p, hurmatli obunachilar, sizlar uchun davom etyapmiz. Matiz mashina chiqib qoldi oldimizdan, archa balonlarda 2006-yil mashinamiz. Hozir dalillarni yana bir so'rab o'tamiz. Xo'p, mashinamiz benzinda yuribdi, gazlari yo'q. Kraska bo'lgan endi. Kraskalar qayerlarda bor aka? Kapot kirilo. Gazi yo'q ekan-a? Benzinda mashina. Evo ko'rib, ya 7D ko'riklari bilan chuqurlar yangi taqilgan mana, video registrator bor. Xo'p, 2006 probegi 440 ming. 440 ming. Narxini qancha dedingiz? 3400. 3400. Yana kelishamizmi? 2600. 3000 toza bo'lsa-chi? Shtiriga. Gaplashamiz, aka. Yes, uchun gaplashamiz. Nomer bormi aytdi telefon? 90, yo'q, yozilmagan ekan. Nechilik? 94lik. Mana teskari qilib qo'yibdi-da. 94 406 90 00 ga aloqa chiqamiz o'rtoqlar, mana. 3200 deyapti, aka yana savdolashsang, menimcha 3000 larga berib yuboradi. Balonlardan paka xarajati yo'q. Xohlovchilar, mana Matizlar ham narxlari sal tashab qoldi o'rtoqlar. Telefonlashib gaplashib olasizlar sizlar. Bozoringiz bersin og'a. Mana bitta akalarda bitta Nexia ham bor ekan, Sons gibrid motor, hozir so'raymiz. 16-yil ekan. Sons. Aka necha pul bo'lyapti? Do'stlar, akam 6400 dollar so'rab turibdi, 2016. Kraskasi tozami yo bormi aka? Kraskasi Krilosda bor. Mana shunda. Qolgan joyi javob. Xo'p, konditsioneri bor, gidravlik rol, Sons gibrid motor. Probegimiz qancha bo'ldi aka? 150 000 ming yurgan. Bu balonlari ham pashti yangi mana. Hozir salonlarni bitta ko'rsatib o'tamiz, shu yerda ko'rsatib o'ringlar. Xo'p, ko'riklari bor, o'zining zavodskiy gilamlarda, super salon, ya'ni oynalar elektronik ko'tariladi. Chixolcha taqib olasizlar, lekin muzika bor ekanda. Mikrofonlari o'zi radnoy. Balonlaridan paka xarajati yo'q. Gazimiz nechtalik aka? 90 talik gaz balon orqalari mut-mutun turibdi. Bitta chap kirli oldida aka kraska bor deyapti. 6000 qancha dedingiz aka? 6400. Taqalgani qanaqa bo'ladi shunda? 6 bo'lsa beraman. Undan kamigacha? Undan kamiga. 6000 bo'lsa o'rtoqlar, akam bilan gaplashib olasizlar. Nomeringiz bormi aytdi? Nechchilik? 90. 90lik? 987. 85-41 ga aloqa chiqib olasizlar. Gemoroylar ham mut-mutun turibdi mashinamiz. Gaplashib olasizlar o'rtoqlar. Toza 6000 bo'lsa beramiz. Variant degan joylari chaka? Yo'q, variantga beramiz. Variantga ham yo'q. Faqat naqdga bo'lsa. Qayerdan bo'lyapti mashinamiz? Oqqo'rg'ondaki bo'lgan. Oqqo'rg'ondan mana. Gaplashasizlar aka bilan. Nech pul bo'lsa mana? 4500. 4500 aka. Tom o'zi tengi ham shu bo'lgan. Balonlari yangi ekan. Rangi bo'lmaydi, tom o'ziniki tom.
تونن پسیبی سیب کنه. یه لیت چی دی؟ من زن دارم سیب میان تونن. کنن این توک خوزن. چاقش یا چاقش آت آت اینه. کرات نیست سیب لگنه کنن. برو آلت دوست بیست کنسنی بیست گیدرالیک کنن ده. گاز دارمز باورم چی چی پاکلیم. بالوندن اونها حرجتی نیست. یعنی بالوندن تاکویان لابویلارم یعنی کویان. سالونلرن هم تیپ رستامز الکترونی سوپر سالون. منه. خوب. Gazlarni az ko'rsatamiz do'stlar. Tomdan pastiga. Mana gaz. Xo'p, shunda u 90 mi 100 talikka o'xshayapti. Zapaskamiz yo'q ekan. Orqalari butun turibdi mashinani. Hozir nomer necha edi? Telefon nomer bilasizmi? 97lik. 97lik. 289 68 48. Aloqaga chiqasizlar. Qancha dedik taxir? 4500 dollar yana. Ustida gaplashib olasiz. Variantlarga beramizmi boy? Qani? Variantlarga aka. Variant naqdga. Faqat naqdga sotamiz bundan. Shuning. Mana o'rtoqlar. 2009-yil. A, probega qancha bo'lgan? 200 ming bo'lgan. 200 ming. Hali yurgan ekanman. Akalar bilan gaplashib olasizlar, hurmatli obunachilar. Mana shu Nexia tilla rang deymizda endi. Navbatdagi avtomashinamiz 2013-yil Spark. 500 ming yurgan ekan do'stlar. Narxi خب 5000 qancha bu? 200 mi? Ya 5000 mi aka? Toza 5000 dan boshlasak-chi. Maxsigan bo'ladi. Buni ham gaplashamiz. 99 lik 490 12 86 mi 88 mi? 86. 86. Xo'p, 3-chi pakelini gazda mashinamiz oldilarini butun mashina mana. Yana bir ustalaringdan ko'rib olasizlar do'stlar. Xo'p, probegimiz 500 ming yurgan ekan. Kraskasi qayerlarda bor aka? 4 ta dikta bo'ldi. Eshikdami, kirilodami, nimada? U tarafda. Ha. İşte kirilo, kapotda. Eshikda. O'ng taraf passajir eshikda. Balonlari o'rtacha, paka xarajat qilmaymiz. Salonlarida Tesla monitor qo'ygan ekan, mana ko'rishlaringiz mumkin. 7 ta ko'rigi bor, chixollar taqilgan. Mana ichlari, tomlarini ham polni materialdan boshqatdan yangilab qoplatgan ekan aka. Tesla monitor Android tizimi, mexanika korobka. Variantga berasmi aka buni? Orqalari 222 mm stoplikda ham bo'lgan. Bu qanotlarda qo'ydirgan ekan. Gazi bularda endi 65 talik bo'ladi. Bemalol ustiga gaplashib boshlaydi. Mana shu yerda ham yaqinalari bor ekan mana. Shunday vakuumda akalar chiqargan. Mana shu yerda ham kraskasi bor o'xshaydi. Yoki vakuum. Shu telefon mana shu nomerlarga aloqa chiqasizlar do'stlar 94 490 12 86. Variantga yo'q, faqat naqdga bo'lsa. Qayerda shaharlanamiz boshlaymiz? Yunusoboddan boshlaymiz. Telefonlashib kelaverasizlar jigarlar. Aka 5000 so'rayapti, yana kelishib olasizlar ustiga. Xo'p, hurmatli obunachilar, 2015-ning oxiri legenda yana bitta Nexia 2-miz. Abdusov kechalar almashtirgan ekan. Xo'p, probeglari, dalillarini polni so'raymiz. Kraskasi qanday holatda aka boshlanadi? Ozgina petman bor. Qayerida? Passajir tomon. Passajir o'ng taraf eshikda bor. Qolgan joyiga javob aytamiz. Oldi faralarda ham plyonka tortilgan ekan. Balonlarda xarajati yo'q. Nomer telefon mana bu. 88 157 0606. Probega qancha bo'ldi aka buni? 160 ming yurgan mashinamiz, super salon, elektron oyna ko'targichlari, rul Mercedes qo'yilgan. Chixollarimiz taqilgan mana. Magnitofonlar bor o'zin zavodskoy. Xo'p, bagajlari, gazimiz nechtalik? 100 litrli gaz balonlari ekan. Gazimiz bor zapaska, pollari shunkada mashinani. Xo'p, nech pul so'rab turibsiz aka? 6600 dollar mana. Sons gibrid motor, 3-chi pakalini gaz, 5 kondisioner va gidravlik rul. Gemoroylari butunmi shunda aka buni? Yo'q, butun. Mana. Manjiron deydi bir xillar gemoroy deydi, xullas butun. Variantga chiqaramizmi? Yo'q, variant. Faqat naqdmi? Naqd. Qanchalarga bitib ketadi aka? Yaxshi salom, xush bo'lsin. 10 qayerdan bu? Zangatami yo? Yangi yo'lda mashinasi. Biratga aloqa chiqasizlar, nomerlar bo'yicha aytgan nomerimiz, telefonlashib o'zlaring gaplashib olasizlar, jigarlar. Navbatdagi avtomashinamiz o'rtoqlar, Epica 2011-yil qora rang mana. Kraskalari qayerlarda bor aka? Radnoymi yo bormi etbetida? Ha, chaqa chiqasi bor. Ko'rib oladi, ha? Ha, ko'rib oladi. Xo'p, avtomat, 3-chi pozitsiya, lyuklar, ha? Avtomat emas. Mexanika lyuki bor. Lyuki bor.
Bu motor qanday o'zinikimi remont qildirdingizmi nima bo'ldi? Yo, o'ziniki. Ko'pchilik ana toska motor qo'yyapti deydi. Yo'q, yo'q, ular emas, o'ziniki. Mana. Ana ulari plomba tutib o'rtoqlar. Tumbalarni ko'rishlaring mumkin, yorilib qirilmagan. Necha ming yurdi aka? 271 ming. 271 ming. Moy yedimi yo'qmi? Yo'q, unaqa jazor yemaydi. Bu baribir moydan moygacha ana bo'ladi-da, ha? Ozgina darajaga bor. O'zin zavod diskalari, balonlar yaxshi paka. Endi chaqa-chuqa kraskalarni ustida ko'rib olasizlar. Petnosi bor. Qayerda mashinasi aka bu mashinamiz? Yangi hayot. Yangi hayot mana bu yerda. Sergelining tepasi, ha? Monitorlar qo'yilgan. Ichki holatini ko'rishlaring mumkin. Chuqurlar taqib qo'yibdi. Yangi 7 da ko'rik. Xo'p, gaz balonchi aka. Gaz yo'q. Ha, benzinda yuribsiz. Qancha yoqyapti aka yuziga? Qancha? 10 ta. Ko'rsatadimi tabloda bunda? Ha, ko'rsatadi. Ularda endi klimat kontrollarigacha bor, zo'r ishlangan. Aka hali benzinda yuribman deb turibdi mana. Ko'riklarni yoqa tashaganmiz. Zapaskalarimiz bor mana, pollari shumkada mashinamiz. Nech pul deb turibsiz aka? 7.5 ming dollar. Nexia'ning puliga o'rtoqlar epika minasizlar endi mana. Nexia'ni yig'ishtiringlar do'stlar. Nexia ham endi o'z davrida zo'r edi. Hozir epika minsalaring endi vaqtim bu mashinalar nima deydi? Volgadagi ketaveradi. Xo'p, o'tamiz men aka. 7.5 ming. Telefon nomeringizchi? Uchchilik, qancha yo'qotdingiz? 97lik 118 64 94 64 akamga aloqa chiqasizlar. Yangi hayot shunday Sergelining yonida, yangi hayotdan ustida gaplashib olasizlar aka. 7.5 ming so'rab turibdi mana shu epikamizda do'stlar mana. Ko'rishlaring mumkin. Bitta gazcha qo'yib olsalaring, yana ham bosaverasiz. Motorlarni remont qildim dedingizmi aka? Yo'q, motorlar zo'r. Motorlardan xudo xolasa muammo yo'q. Bu ishga borgan, yetgan, ishga borgan. Ha. 7.5 ming dollar o'taqlar mana. Epika. Yuklari ham ishlaydi demak. Tekshirib olatdim-a bo'lgan. Ha. Xullas gaplashasizlar jigarlar. Xo'p, hurmatli obunachilar, davom etyapmiz. Nexia 2-miz 2014. Probega qancha bo'ldi aka buni? 238 ming. Polirovkadan chiqqanmi? Muncha yaltiraydimi? Polirovka, yangi polirovka. Ha, shuning uchun aytdim. 238 ming yurgan. Motorlar qilinganmi? Yo'q. Qilinmagan, balonlar yangi, xarajat qilmaymiz. Nomer mana, va telefon. Necha ishlaydigani? Telefon nomeringiz? 90lik 293 0383 ga aloqa chiqamiz. Narxini qancha qilib berasiz? 6.5 ming o'tib beramiz aka. Mana 6.5 ming dollardan yana o'tib beramiz. 14 aka. Xo'p. Ha, telefoningizga xushyor bo'lasiz ekan. Yana u bukim. Ha, mana. Kapotlari ochildi. 40. Aka Qo'qondanmi deymanda? Farg'onadanmi? Dang'aradan aka mana. Gazimiz 100 talik-a. Mana taylarni anaqa smaska qilingan ekan-da, zanglamaslik uchun. Yaxshi. O'sha joyini yaxshi bo'pti lekin. Shunda kraskasi toza bo'layaptimi? Yo, petnosi bormi buning? Kraska bitta qanotda bor. U tomon bu taraf? Yo, oldi qanotda. Ha, chap tarafda. Chap tarafda. Ya'ni oldi qanot degani oldi chap kirilosida, mana buni narigi tarafida petnosi bor. Ustida ko'rib gaplashib olasizlar. Narxlarini, telefon nomerlarini aytdik. Variantlarga chiqarib beramizmi aka buni? Faqat naqdga bo'lsa gaplashasizlar ekan. Dollar va ikki yura bor. Ha, hurmatli obunachilar, navbatdagi avtomashinamiz Nexia 1 2000-chi yil. Hamma detallari o'ziniki deb turibdi aka, lekin bitta joyda petnolari bor ekan. 4 ta balonda yangi taqilgan, bagajlari bor. Probegimiz 384 ming, pastda 385 ming yurgan mashinamiz. Telefon nomerimiz necha aka? 90lik 188 94 30. Ha, 94 30. 90lik 188 94 30. Xo'p, motorimiz so'z tramblyor motor, 5 kondisioner chiqqan, gidravlik rul. Xo'p. Mana bu joyi, ya'ni gemoroy deb aytamiz, ko'pchilik radnoy tekilmagan, svarka, tvorka bo'lmagan, hech narsa bo'lmagan. Mana ko'rishlaring mumkin, yaqinlashtirib ko'rsatamiz. Gazimiz 3-chi pakalini, probegini aytdik. Radnoy hali. Ochildimi, ochilmadimi? Hali ochilmagan. Mashalloh. 2000-chi yildan beri hali motorda ochilmagan do'stlar. Qoyil, lekin o'zi bilinmay turibdi, sal anaqalar bo'lib nagirlab qolgan. Endi bitta karcher qildirib olasizlar. Telefon nomerlari aytdik. Aka 5000 dollar so'rab turibdan deyapti. I bozor 4.5 ming qildi mana. Chuqurlarigacha bor mashinamizni, vidor ekstratorlari ham bor. Gaz baloni nechtalik aka? 80 talik. 80 litrlik Kenwood. Kolonkalar qo'yilgan orqa bagajga.
Endi gaz balonimiz 80 talik mana yondan ko'rsatamiz. Qaytishda zapaskalarimiz bor mana. Endi mana bu joylar o'tdi. Nexiga tekkan kasa. Yo'q. Jitkis bor-ku, jitkis tomib ketgan. Mana buning ustiga qo'yib qo'ydim, jitkis tomib. Hatto tushunamiz. Anaqasi. Bir xillarga zanglab ketyapti-da, sizniki uncha emas. Mana bu plombalar o'rtoqlar, zavod turibdi mana. Zavod. Ko'rishlaring mumkin. Ustida yana ko'rib olasizlar. 4,5 ming bo'lsa shunda berib yuboramizmi aka, yo'q bermadingizmi? 4,5 ming ham bermadim. Sanaganga. Endi bozor-ku. Ertalabdan endi ko'ryapmiz. Xudo xolasa o'rtoqlar, mashina jo qo'g'irchoqda ham balandgina turibdi, jo ezilmaganga o'xshab turibdi. Endi ustida ko'rib olasizlar. Mana bu joylari ham zavod turibdi, o'rtoqlar. Lekin yaxshi mingan ekan, kim mingan bo'lsa zanglab. Nexiyalar mana shu burchaklardan zanglab boshlaydi-da. Xullas shunaqa gaplar. Variantlarga chiqarasizmi aka buni? Faqat shtiriga bo'lsa, o'rtoqlar telefon qilasizlar, gaplashib olasizlar. Mana Nexiyani har xildan olishga harakat qilamiz bugun Sergeli mashina bozoridan. O'rtoqlar, promoy yo'l-yo'lakay oldimizdan chiqqan Lada, Gentra, Chevrolet bosaveramiz. Lada nima edi bu? Vesta degan avtomashinamiz. Lada motor. Dari 8. Bu 1.8 1.6 nima bu? Motor menimcha 1.8 bo'lish kerak. Choko svet, sakadiskalar voysin. Balonlar 1.6 motor. Voysin sakadiskalar bilan. Balonlari paka o'rtacha bo'ladi. Mana salonlarni ko'rishlaring mumkin. Magnitofonlar, konsoler ham muzdakkani berib turibdi mana. O'tiravering og'a, men ichini olaman oldin. Mexanika korobka. Oynalarimizni tonirovka qilib qo'ydik aka. Yi 7 ni ko'rdik. Shunda bagajda bosib yuboring. Yamaytdan ochiladi. Gazimiz shunda 80 mi bu ham? Ha, propan kolbasa ekan o'rtada. Bir zapravkada qancha yuryapti shunda? 750. Uh, ana. Bitta zapravka propan bilan 650 700 km-gacha yuramiz. Kraskasi qayerlarida bor? Radnoy kraska, top-toza. Nech pul qilib beryapti shunda og'a buni? Narxi? 10 ming so'rab turibsiz, kelishtirib beramiz. Variant obmen degan joylari? Variantni ham. Suchu variant ham gaplashamiz. Telefon nomeringiz mana bumi? 97 598 4004 ga aloqa chiqasizlar. Hurmatli obunachilar. Mashinamiz shahardan, ha? Ya, Zangiotadanmi? Qayerda mashinasi? Ha, akalar Chirchiqdan olib kelibdi. Ustida endi telefonlashib gaplashib olasizlar, jigarlar. Xo'p, hurmatli obunachilar, navbatdagi avtomashinamiz Nexia 2 2015-da. 15-yil. Bitta chap tomon orqa kirlovda aka kraskasi bor deb turibdi. Qolgan joyi xudo xolasa javob mana. Balonlari yaxshi, buni ham xarajat qilmaysizlar. Motor holatlari 1.6 dons, konditsioner, gidravlik rul. Bu bular remont bo'lmadi-da. Yemaroy deydi ko'pchilik. Gazimiz 3-chi pataliyadan gaz. Pul nech shuncha bo'lgan tomdan tashqari. Aylanasi kurgovi shunkada mashinamiz o'rtoqlar. 4 eshik. Balonda aytdik, oynalarimiz tonirovkasi bor. Salonni ko'rishlaring mumkin. Super salon, elektronni oyna ko'targich, rul Lacetti. Sidinalarimizda chiqullar taqilgan, orqada Pioneer kolonkalari ham bor. Magnitofonimiz ham Pioneer ekan mana. Xohlovchilar bir hafta nomerini yozib ketamiz, telefonlashib o'zlaringiz gaplashib olasizlar. Mashinamiz Toshkent shahar. Gazimiz nechchi? 100 talik. Ne bo'ldi ko'rdik, 100 talikmi? Orqalari ham shunkada ekan do'stlar. Zapaskamiz bor. Xo'p, nech pul aytdik narxi aka? 6800 bo'lsa bo'lish beraman. Taqalganimi? Bundan kamigachi? Bundan kamiga hisoblanib qolamiz. 6800 bo'lsa o'rtoqlar, mana Nexiyamiz bitta chap kirlosida, petlosi bor deyapti. Ustida ko'rib gaplashasizlar. Yemoroy. Ha, probega qancha edi? 288000 dedi. Telefonlashib bog'lanasizlar aka bilan. Gaplashib olasizlar do'stlar. Necha ekan? Hurmatli obunachilar, davom etaveramiz. Oldimizdan chiqqan mashinani olishga harakat qilamiz. Labo 2018-yil. 277000 yurgan. Narxi 6600 so'rab turibdi aka. 99lik 877 8477. Kraska holati tozami aka buni? Kraskalar. Qilingan. Radnoy kraska. Vida registratorlarigacha bor. Xo'p, gaz balonimiz bor. Mana bu pollariga zashta rezinadan qilingan taqirlamaslik uchun. Mana shu Labo avtomashinamiz mana. Labodan oling degan do'stlarimizga. Bir chekkadan oldimizdan chiqqan mashinani olishga harakat qilamiz. Balonlarini almashtirib olasizlar, keyinchalik.
telefon nomerlari o'sha, gaplashib olaversan. Aytdim, bagajchasi bor ekan. Xo'p, hurmatli obunachilar, Vishnoviy rang Spark avtomashinamiz 2012-yil. Kraskasi qanday bo'ldi? 1.25 motorda. 1.25 katta motor. Katta motor. Xo'p, avtomat, mexanika? Mexanika. Mashinamiz mexanika. Kraska holati qanday bo'ladi, og'a buni? O'sha rangini o'zgartirganmiz o'zimiz uchun. Ha. Shunda polni sepilgan bo'ladi. Polni sepilgan bo'ladi. Ha, bular zavod kapotlari o'ziniki. Xo'p, Dilkor akkumulyator, 1.25 motor. Bular eski tayyor holatda, haydovchi motor hamiz qilingan. Bezavis chiqqan ekan-da. Birinchi paysa bu. Ha, balonlari paka bo'ladi. Shkela qo'yilgan. Na, shoxlar bo'lmaydi-da unda. Bo'lmaydi. Ha. Mana salonlarni ko'rishlaringiz mumkin o'rtoqlar. Chiqullar taqilgan sidinaga. Mexanika korobka, mana yangi sparklardan qo'yilgan ekan, i mana ular akvaprint qilingan. Xo'p, kovriklari bor. Gazi yo'q, 222 Mercedes to'pliklar qo'yilgan originali. Mana taglarini ham ko'rishlaringiz mumkin. Zapaskalar, damkarat, kluch hamma yog'i bor. Xo'p, necha pul aytyapsiz buni og'a? Mana yaxshi holatda 5200 so'rayapmiz. Kelishtirasizmi? Kelishtirib beramiz. Do'stlar, 5200 aka yana kelishtiraman deb. Variant degan joylarga nima qildingiz buni? Variant naqdga aka. Faqat naqdga bo'lsa o'rtoqlar. Telefoningiz? 99lik 302 54 30. 54 30 ga aloqa chiqamiz. Hurmatli obunachilar, menga Qizil Sparkdan, Qizil Matizdan olib bering degan akalar bor edi, mana. Mana Qizilga ham. Qizil Spark. Ha, qizimga ham, kelinimga ham olib beraman degan akalar bor edi kommentariyada. Mana sizlarga oldimizdan chiqib qoldi, olyapmiz do'stlar. Endi mashinani ustida ko'rib gaplashib olasizlar akalar bilan.